Akalar, Qashqadaryo viloyatini G'uzor tumaniga drabilkamizni olib ketyapmiz. Xudo xolasa olib borib ko'rsatib berib, videosini ham qilib chiqaramiz akalar. Aloqaga chiqib qo'yaverasizlar. Xudo xolasa dastavka xizmatimiz bor. O'sha 6,5 kilovatlik medniy motor drabilkamizning narxi 3 million so'm aslida 3 million 100 ming so'mga G'uzor tumaniga qarab ketyapti. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, do'stlar, kanalimiz a'zolari. Mana hozir Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani qaysi qishloq ekan bu? Xalqobod qishlog'iga bitta 6,5 kilovatlik medniy motorimizni olib keldik. Maxaviy pichog'i bilan jihozlangan. Hozir chiqarib ko'rsatib beramiz. Xudo xolasa. To'liq ko'ryapti, drabilka chiqib turganlari. Albatta chayni ko'tarib oladi-da. Mana hurmatli obunachilar, bedaprisimizning chiqqan holati. Endi to'g'risi aka, bu setka bilan chiqarmay qo'yaverasiz. Bedan aka, somonga setka qo'yib olganingiz yaxshi. Ha, setka qo'yilganda bunga. Setka qo'ymasangiz bundan sal yirikroq chiqaradi. Hozir buni 10 qilib qo'yapti-yu. Somon chiqaradigan bo'lsangiz, ana uni qo'yib olaverasiz aka. Setka. Ha. Bu yerda yumshoq bo'ladi-da, mo'rt bo'ladi. Aka, men o'zingizni videoga olmayman, gapingiz eshitiladi aka. Ha, odamlarga tavsiya qilasizmi aka? Qalay? Mana olib kelib. Ha, tavsiya qilamiz. Yaxshi, zo'r. Hali realni reklamasiz aka. Akalar nima qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Har bitta shunaqa chiqargan narsamizni bir kimnidir uyga borib o'rnatsak, drabilkalarimizni video qilib chiqaryapmiz. Ortiqcha ko'pirtirganim yo'q akalar, realni ko'rsatib chiqarib beryapman. Hammaga omad, sog' salomat bo'lasizlar.